Akrom Malik. Halqa. Qissa. 7-bob. Shafiqa ko'chada behol turib qoldi. Gender himoyachilari undan osongina yuz o'girdilar. Kechirasiz Shafiqa, dedi Nicholas muloyimlik bilan. Bizda har bir ish xohishga suyanadi. Sizda xohish bo'lmasa, biz majburlay olmaymiz. Jane qizishibdi, uni kechiring. Psixologlarimizning aytishicha, sizda beqarorlik kuchli ekan. Beqaror odamlar bilan ishlay olmaymiz. Taklif sizdan chiqqan edi. Qabul qildik, sizni mudhish qismatdan xalos etdik. Dünya ayolları himoyasiz emasligini isbotladik. Biroq siz o'zingiz biz bilan boshqa hamkorlik qilishni istamadingiz. Qolaversa 6 oy davomida bizning madaniyatga singib keta olmadingiz. Hamon erkaklar bilan tortinib gaplashasiz. Suhbatni qisqa qilasiz. Nutqda ham ko'zingizni odamlardan chetda tutasiz. Ichingizda qandaydir kuch sizni qo'yib yubormadi. Mayli. Bu bizning xulosamiz. Biroq endi mustaqilsiz. Hayotingizni erkin davom ettiring. Birga ishlaganingiz uchun rahmat. Sizni soqchilar kuzatib qo'yishadi. Yo'q o'zim. Shafiqa shunday deb binoni tark etdi. Shafiqa, bu nimasi bo'ldi? U o'ziga savol bersa-da nima bo'lganini bilardi. 6 oy juda ham tadbirlarga boy o'tdi, lekin Shafiqadagi yovvoyilik yo'qolmadi. U itoat bilan matnlarni o'qib berdi, aytilgan joylarga bordi, ko'rsatilgan mehmonxonalarda yashadi, holbuki na bir ayol, na bir erkak ila do'stlashmadi. Bu gender himoyachilarini taajjubga soldi. Shafiqa navbatdagi tadbirni rad etgach, u bilan orani ochiq qilish qarori chiqarildi. Bunday tabiatli insonlar bilan ishlash gender himoyachilari uchun imkonsiz. Ularga quvnoq, kirishimli, sevgiga boy, haroratli, qaynoq yurakli odamlar zarur. Shafiqa ko'chada qoldi. Hamyonida yegulikka bir sent ham yo'q. Telefon hisobi bo'sh. Shafiqa bu xatar haqida mutlaqo o'ylab ko'rmagandi. Yuklari bilan ko'cha bo'ylab yurarkan yig'lashini ham, kulishini ham bilmadi. Yuragi kuydi. U bolaligidan orzu qilgan Amerikada edi. Amerika esa uni ko'chada qoldirdi. Kimga murojaat etishni bilmasdi Shafiqa. 6 oy u biror marta mustaqil holda ko'chaga chiqmagandi. Uni Jane'ning maxsus dasturlari boshqardi. Musulmonlarni topishim kerak. Qanday qilib? Men musulmonlardan yuz burgan edim-ku. Kecha televideniyada va radioda an'anaviy islomning qoloqligini butun dunyoga e'lon qildim-ku. Buni ko'rgan millionlab musulmonlar nima degan ekan? Nahotki ko'chada qolib o'lib ketsam. Shafiqa tuyqus qo'rqdi. Allohim deya qalbidan nido qildi-yu, bu nidoga labbayka javobini his etmadi. Xudbinlashib ketibman. Boshimga mushkul tushganda musulmonlarni esladim. Allohni esladim. Naqadar xudbin, naqadar munofiqman. Bu o'ylar jonsiz edi. Zotan bu o'ylar qalbni kuydirishi kerak edi. Shafiqaning qalbi miq etmadi. Qalb na qo'rquvni, na xavfni sezmadi. Shafiqa o'zini o'lib qolgandek his etdi. Erini, farzandlarini esladi. Ajabo. Ularni unutib yuboribdi. Nahotki o'z bag'rida olib yurgan
jigar go'shasini yodidan faromush etdi. Ahvolim na qadar og'ir. Men qanday ahvolga tushdim? Shafiqa xarob bo'libsan, Shafiqa, ayolning boshi aylandi. U ortiq o'ylashni istamadi. U bu hayotni tezroq tark etishni xohladi. Afsuski, vujudi holsizlandi, ko'z o'ngi qorong'ilashdi, quvvati qayergadir bir qora mavhum bo'shliqqa surilib borardi go'yo. Shafiqa gandirakladi. Qandaydir o'rindiqqa yetib olib o'tirdi, suyandi. Nafasi siqildi, hushini yo'qotayotganini sezdi. Shu on bir ayolning ovozi eshitildi. Qizim, senga nima bo'ldi, hoy, qizim? Shafiqa bu mehrli sas sohibasining chehrasini ko'rmadi. U butkul hushdan ayrilgandi. Deraza ochiq. Quyosh nuri harir pardadan o'tib, alvon gilamda jilvalanadi. Yengil shabada gullar ifori, javon to'la arab va turk tilida chop etilgan kitoblar. Mushaf, Qur'oni Karim. Shafiqa shuursiz holda kalomullohga talpindi. Hamon kuchsiz edi. Boshi zilday og'ir, xonaning bir qismigina namoyon. Qizim, o'zingga keldingmi? Shafiqa tepasida ko'zlari katta va moviy, chehrasida nur jilvalangan, ro'moli o'ziga behad yarashgan ayolni ko'rdi. Assalomu alaykum. Bazor shivirladi. Va alaykum assalom. Zinhor urunma. Ayolning sasi iliq edi. Ismim Roziya. Sharifim Muhsin. Roziya Muhsin. Senga tovuqli sho'rva qaynatdim. İçib ol. Allohning izni ila quvvat bo'ladi. Shafiqa javob bera olmadi. Ixchamgina chinni kosani ko'tarib, Roziya xonim uning yoniga cho'kdi. Kosani yonidagi g'ildirakli stolga qo'ydi. Ikkita yostiq bilan Shafiqaning boshini biroz balantlatdi. Yog'och qoshiqda Shafiqaning labiga sho'rvani tutdi. Sho'rva iliq, xushbo'y edi. Ikki xoplamdan so'ng Shafiqaning tanasiga yengil harorat yoyildi. Boshidagi og'riq tarqagandek bo'ldi. Sho'rvaga shifobaxsh giyohlar saldim. Inshaalloh ichingdagi dardlarni aritadi. Koshki aridigan dard bo'lsa edi ular. Shafiqaning ko'zidan yosh oqa boshladi. Hech bir dard davosiz yaralmagan qizim, dedi Roziya xonim. Bu qadar umidsizlanma. Tinglay olasanmi? Albatta xonim, dedi Shafiqa. Qancha vaqt yotdim? 24 soat, javob berdi Roziya xonim. Tibbu Nabaviydan biroz xabarim bor. Darding xafaqonlikning ibtidosi. Yengib yuborasan inshaalloh. Shuning uchun doktorga yugurmadim. O'zim muolaja qildim. 2 oyki Amerikadaman. Bu ukamning uyi. O'zim Turkiyada yashayman. Bir haftadan so'ngra safarim qaridi. Robbim bu safarni sen ila xayrli etdi. Ya'ni senga yaxshilik qilishdek imkon qo'limga kirdi. Alhamdulillah. Meni qanday topdingiz? So'radi Shafiqa. Xarid uchun chiqqandim, seni ko'rdim, xushing boshingda emasligini payqadim. Sen tomon kelaverdim. Hijobli bir muslimaning qo'lida yuk aravachasi ila parishon turishidan ko'z yumib bo'lurmi? Haqiqatan o'rindiqqa cho'kding. Yetib keldim. Ne ko'z ila ko'rayki, ranging oppoq, ko'zlaring yumuq. Tezda taksida uyga keltirdim. Bori shu. Men ham muslima bo'ldimmi? Istirobda gapirdi Shafiqa. Kimligimni bilganingizda o'lib qumursqalarga yem bo'l deb ketib qolardingiz.
Roziya xonim Shafiqaga qarab qoldi. Nigohidagi achinish emas, shunchaki ixlos edi. Ismingni aytasammi? Seni qanday chaqirishni bilib olay qizim, dedi xonim xuddi Shafiqaning shikoyatini eshitmagandek. Shafiqa ismini aytdi. Shafiqa, sen oyoqqa tur. Yoshing nechida? 23 ta. Juda ham yoshsan, jon qizim, dedi Roziya xonim. Hayotda nimani ko'ribsanki bunchalar nolisan? Robbimning yordamidan, marhamatidan umidingni uzma. Uying qayerda? Uyim yo'q. Boradigan joyim yo'q. Unday dema. Mo'minning borar joyi Allohning huzuridir. O'kinma. İstesen seni Türkiye'ye alıp getemen. Hüccetlerin toks mı? Soradı Roziya xonim. Yok yok. Hiç qayerga ketmeyman. Özümünü dengizge taşlayman. Dedi Shafiqa. Roziya xonim hayran buldu. Nega? Çünkü oligim ham adamlarga yük bo'lmasin. Yeryüzüde meni izlediğin insan yok. Oligim begonalar qo'lida xorlanmasin. Nahanglar havzasiga o'zimni cho'ktiraman. Shafiqaning qarori qat'iy edi. Roziya xonim tik holda Shafiqani tinglayotgan edi. Bu davodan keyin yana o'tirishga majbur bo'ldi. O'ligingni begonalarga qoldirmasliging yaxshi ish, dedi ma'qullab. Lekin o'lishga nega shoshilyapsan? Kimdir quvyaptimi? Shafiqa o'ylanib qoldi. Nima uchun shoshayapti axir? Men o'lishim kerak, dedi javob topa olmagach. Yer yuzida menga joy yo'q. Shafiqa, insonlarning barchasi bir kuni albatta o'ladilar desam ishonasanmi? So'radi Roziya xonim. Albatta, dedi Shafiqa. Senchi? Sen ham o'lasanmi yoki hamma o'lib birgina sen tirik qolib ketyapsanmi, Shafiqa? Ya o'zingni dengizga otmasang, o'lmas ekansanmi? Yo'q, nega? Shafiqa taraddudlanib qoldi. Yer yuzida qancha inson yashayapti, bilasanmi? 8 milliardga yaqin. O'shalarning ichida eng baxtsizi senmisan? Shafiqa bir necha soniya jim bo'lib, so'ng sekin shivirladi. Bilmayman. O'zingni o'ldirish eng muhim ish bo'lsa, nima ham qilardim, Shafiqa, dedi Roziya xonim. Shafiqa jim. Yugurib xonadan qochib chiqar edi, biroq madori yo'q. Roziya xonim esa Shafiqaning ko'ziga qaradi. Kenja qizim, sen bilan teng. Agar qizimning o'rnida bo'lganingda seni albatta jazolardim. Qanday jazolayman, bilasanmi? Suv to'ldirilgan idishga yuzingni bosish kerak. Jon berish oson deb o'ylaysanmi? 10 soniya nafas ola olmasang, qanday azob chekishingni bilasanmi? Bilmaysan. Jon berish eng buyuk azobdir. O'limdan keyin hammasi tugaydimi? Iymoning qayerda? Oxiratga bo'lgan iymoning qani? Qabr azobiga iymoning qani? Shunchalar zaif bo'ladimi, muslima? Dunyo hayoti oxirat qoshida bir nafasdir. Bir nafasdan ham qisqadir. Bir nafasni joningni qatl etib, abadiy azobga ayir boshlaysan. Roziya xonimning ovozi ko'tarilib ketdi. Yuzi qizardi. Shafiqa xonimning g'azabidan qo'rqdi. Bu shunday qo'rquv ediki, uning mohiyatini ayol bilmasdi. Shunchaki Roziya xonim uning qalbiga hayiqish olib kirdi. Basharti yana o'zimni o'ldirajakman desang, senga o'lim azobini o'zim torttiraman. Roziya xonim bu tahdidni Shafiqaning yuziga, yuzini
eng yaqin masofaga keltirib e'lon etdi. Shafiqaning qo'rquvi ko'paydi. Qo'rquvi ko'paygani sayin yashash ishtiyoqi tirildi. Shafiqa, seni uyimga Turkiyaga eltaman. Sen tarbiyaga muhtojsan. Shafiqa Roziya xonimning ortidan yosh boladay ergashdi. Xonimning Istanbul tashqarisida Qora dengiz bo'yidagi hovlisi so'lim ekan. Chor atrofi ko'm-ko'k. Bu Shafiqaga Kuala Lumpurni eslatdi. Biroq u Kuala Lumpurni eri Fatih Karimni eslashni istamasdi. Zotan bu eslash unga uning noshukurligini namoyish etadi. Boy berilgan ne'matlarning azobi achchiq. Ayniqsa bu azobning ortida o'z hayoting tog'dek qad rostlab turgan bo'lsa. Roziya xonim xonasi yonidan Shafiqaga bir xonani berdi. Xonaning yuzi kunchiqarga qaragan. Derazaning tagida sopol yo'lak. Yo'lakdan so'ng gulzor. Gulning adatsiz turlari o'sadi go'yo. Roziya xonim bir necha kun Shafiqani o'z holiga qo'ydi. Lekin 3 kundan so'ng Shafiqa xonimga aytdiki, u uy ishlarida ko'maklashmoqni istaydi. Xonim qabul etdi. Keliniga buyurdiki, u Shafiqaga qilajak ishlarini ko'rsatadi. Oradan 1 oy o'tdi. Shafiqa Roziya xonimni mutasil mutola, tilovat, ibodat ustida ko'rdi. Xonim na ovoz nigor tinglaydi, na oynay jahon ko'radi. Bog' o'rtasidagi ayvonda tong va oqshomda Qur'on, tafsir, hadis o'qiydi. Xonim shu qadar sokin, shu qadar ma'noli ediki, Shafiqa u bilan ko'proq suhbatlashmoq xohladi. Oqshomlarning birida ayvonga bordi. Xonim o'tirgan so'riga chiqib tiz cho'kdi. Roziya xonim kitobdan ko'zini olib Shafiqaga boqdi. Ko'z oynagini ko'zidan tushirdi. Men pokistonlikman, Lahordanman, deb so'z boshladi Shafiqa. U o'z hayotining sahifalarini varaqladi. Har bir varaqda u o'qishni istamaydigan istirobli satrlar bor, biroq u o'qidi. Hammasini Roziya xonim qarshisida o'qidi. Shafiqaning dardli qissasi yarim tunga cho'zildi. Roziya xonim uni katta e'tibor ila tingladi. So'zlarini bo'lmadi. So'ngra dediki, xato qilish odam atodan meros, Shafiqa. Tavba qilish ham uning sunnati. Robbisining qoshiga siniq qalb ila borish beayiblik davosi ila borishdan ko'ra yaxshiroqdir, inshaalloh. Nadomat xanjari qalbingga naqadar chuqur botganini Alloh bilguvchi. Bu jarohat qalbingni Allohga butkul taslim etsin. Bilurmisan, hidoyat yo'lini topish unda yurishdan og'irroq. Zotan shayton hamisha u yo'ldan ozdirmoq qastida. Bugun biz Dajjal madaniyati davrini boshdan kechirmoqdamiz. Dajjalning bir ko'zi bor. Dajjal madaniyati insoniyatni bir zalolat botqog'iga botirdi. Bundan 40 yil oldin har bir xalqning o'z urfi bor edi. O'z qoidasi, o'z libosi, o'z niyati, o'z taqvosi bor edi. Bugun dunyoning hamma xalqi bu boylikni boy berdi. Hech bir millatning asliyati qolmadi. Odamzod o'z asliyatidan yuz o'girdi. O'z ildizlaridan uzildi. Asliyatda qolaman deganlarni qaloq deyish urf bo'ldi. Asliyatga talpinganlarni dushman deb bilish qoidaga aylandi. Bugun yer yuzining qaysi nuqtasiga qadam bosma, bir xil narsani ko'rasan. Insoniyat yechinishga, semirishga, yeb ichishga, kayf safoga mukkasidan ketganlar yer yuzini egalladilar. Hech birida muqaddas e'tiqod yo'q.
Er ayoldan, ayolning erdan farqi qolmadi. Katta va kichik orasidagi hadlar barbod bo'ldi. Bu shayton o'yini, bu dajjal madaniyatidir. Odamzodning asliyati Allohga bo'lgan komil iymondir. Shafiqa, sen komil iymonga erishmog'ing lozim. Qanday? Men din olimining farzandiman. Din nafasi ichida ulg'ayib biz aytayotgan ne'matni topmadim. Yod olganim aqida matnlari, Qur'on oyatlari, hadislar mening dardimga davo bo'lmadi, dedi Shafiqa qayg'uda. Siz yana qanday iymonni aytmoqdasiz? Inshaalloh buni o'zing kashf etajaksan qizim, dedi Roziya xonim. Subhi sodiq kirganda bomdod namozini ado etdilar. Shafiqa tobora o'zi istagan bir hidoyatga yaqinlashayotganini sezdi. Keyingi suhbatda Roziya xonim Shafiqani yana savolga tutdi. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonman, dedi Shafiqa. Musulmon ekanligingni qay tariqa bildirasan? So'radi Roziya xonim. Shahodat kalimasi ila, dedi Shafiqa. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Subhanalloh, dedi Roziya xonim. Shahodat kalimasining ma'nosi nedir? Allohdan bo'lak iloh yo'q deb guvohlik beraman, dedi Shafiqa. Va Muhammad uning bandasi va elchisidir deb guvohlik beraman. Subhanalloh, dedi yana Roziya xonim. Guvohlik bermoq nedir? Tushunurmisan? Shafiqa o'yga toldi. Guvohlik aniq bilganing xususida o'rtaga chiqajak bir haqiqatdir, dedi Roziya xonim. Allohning yagona iloh ekanligi xususida guvohlik berish zimmangga qanday vazifalar yuklashini anglaysanmi? Har bir so'z yurakdan chiqmog'i shart. Har bir kalima qalb tubidan yangrashi lozim. Qalb qaridan porlab chiqqan so'z hayotimizni yoritadi. O'ylab ko'r, shahodat kalimasini aytar ekansan, uning qudrati sening qalbing, ruhing, hayotingga naqadar ta'sir etajagi haqida tafakkur qilganmisan? Shahodat kalimasi seni dunyo zindonidan oxirat saodatiga olib chiqajak nur ekanligini tasavvuringdan o'tkazmishmisan? Shafiqa sukutda edi. U bolaligidan o'ziga berilgan ta'limni eslashga tirishdi. Bunday so'zlar nahot unga zinhor aytilmagan bo'lsa. Shafiqa, Robbimizni tanish so'zlarni yod olish bilan amalga oshsa koshkiydi. Qur'onni, eng buyuk kalomni hifz etamiz. Tinglaymiz, holbuki nechun bu qadar halovatsizmiz? Iymon kalimasi ortidagi kashfga qadar uzun bir yo'l bor zotan. 7-bob tugadi.